Assalomu alaykum YouTube shinavandalari, chorva ishqibozlari. Mana bugungi utdorini qo'yganmiz. Mana bitta qo'chqor, uchtasi sovliq, Ikkitasi bo'g'oz. Ikkitasi bo'g'oz. Bo'ylari 70 plus. Yorbek do'stimiz uylarganmiz. Do'stim, endi bularni nechi puldan qilib beramiz, oshna? Bularni obunachilarga 4,5 dan beramiz. Obunachilarimizga 4,5 dan. Nechi puldan qilib beramiz endi? Xayriya qancha o'tib beramiz? Bitta o'tib beraman, qaytib so'rashmaydi. Nechi endi baribir sunnat so'rashadi, tortish So'rashadi, sunnat. 4 million 200 ming so'mdan bir joyga bo'lsa berib beramiz. Bir joyga bo'lsa dostavka xizmati qanaqa bo'ladi endi bularda? Uy bo'lsa bo'ldi. Ha, dostavka xizmatlari. Dostavka xizmatlari qanaqa bo'ladi endi oshna buni? Dostavka xizmatlari xudo xohlasa uyi bo'lsa bo'ldi, yetkazib berish xizmati bor. Vodiy bo'ylab bepul. Vodiy bo'ylab bepul. Ha. Toshkentgacha ham qilinaveradi. Toshkentgacha ham qilinadi, Toshkentgacha oxiri ham. Kelishamiz. Ha, kelishiladi. Xudo xohlasa Bemalol. hamma yo'q, yeb ichishlari garantiya. Yeb ichishlari- Ikkitasi bo'g'oz, Ikkitasi bo'g'oz ekan. Bitta qo'chqor bor, bitta qo'chqor, uchta sovlig'i bor. uchta sovliq. Bo'yi 70 plus. Obunachilar bemalol aloqaga chiqib, yana tortishib 4 million deysizlarmi, 3,5 milliondan baho qilasizlarda bemalol kelishlari mumkin. Albatta savdolash sunnat. Bemalol savdolasha olasizlar. Do'stim, nomerni aytib qo'yingchi endi. 95lik 95lik 244 244 44 44 91. 91. Obunachilar bemalol birodarlar aloqaga chiqishlaring mumkin. So'rab hamma yo'g'ini bemalol. Videoda Partiyasi bor, xudo yana bitta xohlasa. partiya va ikkinchi partiyani ham olib chiqamiz hozir. Ozgina ozgina bo'ladi, xudo xohlasa pulini yengil yengil qo'yib, maqsad Bemalol, sotish. Maqsad sotish bemalol. Xudo xohlasa yengillatamiz. Inshaalloh ishlaringni bitirishga yuramiz to'yga. Bemalol aloqaga chiqish kelishlari mumkin. Ikkinchi partiyamiz qo'zilar. 5 tasi sovliq, bittasi qo'chqor. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlar nechi pulda endi Aliyorbek do'stim? 36 dan desakchi. 36 dan. Ha. Yengil o'zi. ha. Yengil, lekin yaxshi narx. 65 plus bo'ylari. Qo'zi. Endi qancha o'tib berasiz endi do'stim obunachilarimizga? Obunachilarimiz bo'lsa o'zi yaxshi narx bo'ldi, Sardarbek. Yaxshi narx bo'ldi-yu, endi baribir o'tib berasiz-da yuraga. Siz obunachilarimizga yo'q bo'lsa 200 ming so'mga o'tib beramiz. 200 ming so'mdan o'tib berilar ekan. 34 dan. 3 million 400 ming so'mdan obunachilar. Qo'zilar 65 plus bo'ylari, 5 tasi sovliq, mana bittasi qo'chqor. Dostavka xizmatlari bundan oldingi videoda aytganimizdek bor, bесплатный. Bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Qo'ylar ko'rib Sardarbek. Ne do'stim, u qo'yiladi. Ham chiroylik. To'g'ri. Bittasini qulog'i, ikkitasini qulog'i endi bor, qolgan hammasini qulog'i butun. Quloqlari butun qolganlari. Qo'ylarga umuman gap bo'lishi mumkin emas, lekin yeb ichishlariga garantiya uni. Mana bemalol aloqaga chiqib telefonlashib gaplashishlari mumkin. Qashqasi qo'chqor birinchi. Ha, Yaxshi. shu qo'chqor. Ichidan tanlasalaring video qilib tashlashlari mumkin yana. Video qilib tashlash mumkin. Ha, bizda ko'p emas, plus minus 100 ming, 200 ming. Razisa qilamiz xolos. Masalasi o'zi narxi lekin joyida. Ancha past narxda qo'yyapmiz ilojim boricha. Yana Yangi telefon bor, jicha-jicha foydasi qolyapti, xolos qo'ylar. Ko'p foyda qolgan yo'q. Bemalol yana telefon qilib aloqaga chiqib Kelishtirib Gaplashtirib. beramiz, xudo xohlasa telefon qilishsa bo'ldi. Telefon qilsalaring kelishiladi. Yana o'tib beriladi xayrisiga yana. Sog' bo'lasizlar. Alloh omadlaringizni bersin. Jazakalloh xayron.